Avgust yana bitta yangi texnikamiz Toshkent viloyatiga ketyapti. Uchta funksiyali погрузчик imiz. Mana vilkasida, vilkada kovushni ildirib olgan. Vilka, kovush, qisqich almashtirib ishlatsa bo'laveradi. Shu funksiyada. Bu texnikamizga 1 yil garantiyamiz bor, servisimiz bor. Motorlar ancha baquvvat texnika. Kimga shunaqa texnika kerak bo'lsa, telefon nomeri yozib qoldiramiz, telefon qilaverasizlar. Buni narxi 14,5 ming dollar, ustiga 1000 ming qo'shib turadi. Karaziga 1000, adapteriga 1000, belgasiga 1000. Скидка si bor, kelaverasizlar. Har doimgidek Turon bilan birgamiz. Arzon narxda yetkazib beradi.